اتلوا كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duolar kanalimizga xush kelibsiz. Bugun inshaalloh Muallim Soni kitobimizdan 3-chi darsimizni o'tamiz. Darslarimiz chiqish muddati biroz cho'zilib ketgani uchun sizlardan ming bor uzr so'raymiz. Agar yodingizda bo'lsa, biz o'tgan darsimizda mana bu ro, za va ma harflarini o'qib o'rganib chiqqan edik. Bugun inshaalloh to'xtagan harfimiz mana bu t harfini o'qib o'rganishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu ko'rib turgan harfingiz t harfi. O'qilishi ta, ti, tu. Takrorlaymiz. Ta, ti, tu. Mat, mit, mut. Tamar, tarir. Takrorlaymiz. Mat, mit, mut, tamar, tarir. Keyingi betiga o'tamiz. Zur, ta, amar, ti, maror, tu, umir, tu. Amarot. Takrorlaymiz. Zur ta, amar ti, maror tu, umir tu, amarot. Amar tum, umir tum, maror tum, murir tum. Takrorlaymiz. Amar tum, umir tum, maror tum, murir tum. Keyingi harfimiz n harfi. O'qilishi na, ni, nu. Na, ni, nu. An, in, zin, man, min, nam. An, in, zin, man, min, nam. Anta, nimta, antum, nimtum, naziru, nazinu. Anta, nimta, antum, nimtum, naziru, nazinu. Amarna, umirna, murorna, murirna, amrorna. Amarna, umirna, murorna, murirna, amrorna. Keyingi harfimiz y harfi. O'qilishi ya, yi, yu. Ya, yi, yu. Ay, ay, mu. Zay, tu. May, tu. Ra, yu. Rom, yu. Ay, ay, mu. Zay, tu.
تو مي تو را يو رم يو يمن مر يم مي زر مي من أي من أم ريني زي تيني أي مي ني مي تيني أم ريني زي تيني أي مي ني مي تيني دوستلار Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Inshaalloh sizlar uchun tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Agar tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Inshaalloh qo'limdan kelgancha sizlar uchun tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.